Uyni потолок ini nima qilsam ekan deb o'tirgan akalarimizga mana bu tunuka fonni ko'rib, bir baho berib ketinglar. Bir donadan laykni gumillatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Ko'rib, o'zinglar bir baho berasizlar, o'zinglarni fantaziyalariga qarab nima qilgizishlarni o'zinglar hal qilasizlar degan umiddamiz. Ko'rib, bir donadan laykni gummillatasizlar. Xudo xohlasa, aka ukalarimizga jo'natib qo'yamiz, xudo xohlasa. Mana bu kosmoslarimizni bir donasini 150 dollardan qo'yib berdik. Mo chekasidagi PVXlarimizni 80 ming so'mdan, pagana metri ketadi shunda. Tunuka fonimizni bir kvadratini 35 ming so'mdan qilib berdik. Bu joyimizga shunda 250 kvadrat лист ketdi, полностью aylanasi shunda. Kosmos ikkita qo'yib berdik. 300 dollar bo'ldi kosmosimiz. Tarnovlarimizni 60 ming so'mdan qo'yib berdik 1 metrini. O'zinglar ko'rib baho berasizlar degan umiddamiz. Nihoyatda go'zal fason chiqdi. Нежный, nihoyatda go'zal chiqdi. Bir donadan laykni gumbillatib qo'yasizlar. Mana bu tashqari tarafi. Oqqa мокрый ishladik. Bu tomon nihoyatda go'zal chiqdi, xudo xohlasa. Kimda shunday ishlar bo'lsa, bemalol murojaat.